La ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni desa jannatga kiradi. O'zi nega namoz o'qiyapmiz bo'lmasa? La ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni aytsa, vafot etsa, bo'ldi, jannatga kirar ekan. Siz dunyoda namoz o'qimagan bo'lsangiz, masjidga qatnamagan bo'lsangiz, gunohlar sodir etmagan bo'lsangiz, ota-onani duosini olgan bo'lsangiz, la ilaha illallohni aytasizda, ayta olasizda. Bo'lmasa til aylanmaydi. Perevalda bir kishini vafot etganini men juma amr ma'ruflarda aytganman. Avtohalokat bo'lyapti. Jon talvasasida odamlar aylanib aytyaptiki, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deng deyapti. Uni og'zi qimirlayapti. Bir yigit aytyapti, nima deyotgan ekan deb qulog'ini og'ziga qo'ysa, uchtasi 1000, ko'proq olsangiz arzoniga beraman deyapti. Ko'katchi bola ekan. Siz bugun la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni tagida nima yotadi?